Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, hurmatli do'stlar. Ijtimoiy tarmoqlar orqali Shuhrat Musayev ustoz Abror Muxtor Aliga aytib o'tgandiki, siz ijtimoiy tarmoqlar orqali ba'zi bir insonlarga video murojaat qilmang. Chunki sizga negativ insonlar ko'payib ketib, sizni haqorat qilishga o'tib ketyapti. Men bu narsalarni ko'rib chidolmayapman. Shuning uchun mani maslahatlarimga amal qiling, iltimos, men sizni yaxshi ko'raman deb video murojaat yo'llagandi. Va mana shu bo'lib o'tgan video murojaatga ustoz Abror Muxtor Ali ham o'zlarini fikrlarini bildirdilar. Undan tashqari birgalikda telefon qo'ng'irog'i orqali suhbatlashdi va bo'lib o'tgan munozarali bo'lib o'tgan mana shu bo'lib o'tgan munozarali bo'lib o'tgan suhbatni hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib, tanishib chiqsak maqsadga muvofiq bo'lardi. Bundan tashqari Gulira'no Qosimova ham yana bir marotaba ustoz Abror Muxtor Aliga qo'ng'iroq qildi. To'xtanglar, Shuhrat Musayev qilyapti menimcha. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Abror Muxtor Alining nomeri emasmi? Abror Muxtor Alining nomeri. Kim bu? Hozir prямой efirda edingiz, o'shanga javob berganingiz kim ekansiz debmanda. Siz kimsiz? Men Gulira'noman, domla, assalomu alaykum. Sizga oldingi safar aytdim, eringiz bilan kelingda, eringiz bilan o'tirib gaplashamiz dedi. Siz suhbatni to'satdan o'zingizdan o'zingiz meni haqorat qilib tashlayapsiz. Hangragan, mangragan qilib tashlayapsiz. Domla, agar gapimni haqorat deb qabul qilgan bo'lsangiz, men sizni haqorat qilmadim. Yo'q, hangragan, mangragan nima aloqasi bor? Yo'q, domla, siz hozir yana primoyda meni fohishalikka targ'ibot qilyapsizlar. Sizni aytayotganim yo'q. Mana siz jonli efirda turibdi. Shundoq ko'chirib olingda, sudga murojaat qiling. Abror Muxtor Ali eshiting gapni. Fohishalikka targ'ib qilyapsizlar dedingiz, siz fohishalikni ko'rdingizmi? Qayerda ko'rdingiz? Yo, eshiting. Hozir shundoq olingda meni videoyimni. Ustimdan ariza yozing. Abror Muxtor Ali meni fohisha deyapti deb yozing. Tekshirishadi. Agar fohisha degan bo'lsam, javobgar bo'laman men. Nima qilasiz bunaqa ijtimoiy tarmoqda bunaqa narsalarni shantaj qilib? Ko'ryapsizlarmi mana? Men siz bilan bahs qilaman deb telefoningizni o'tgan safar ko'targanim yo'q. Prosta sizni telefon qilib eringizni olib keling bilan tugatdim mavzuni. Hozir siz o'tgan safar ham telefonni o'chirib qo'ydingiz. Yo'q, hozir ham o'chirib qo'yaman. Siz kimsiz menga bunaqa qilasiz? Men qarang, jurnalist ayollar bilan intervyu berib chiqqansiz, ular. Yo'q, beraveraman. Siz o'zingizni hammaga misol qilavermang. Sizni ahvolingiz hozir tavba qiladigan ahvolda. Kerak emas. Tavba qilishim kerakligini siz qayerdan bilyapsiz? Sizga vahiy keldimi? Yo'q, hamma tavba qilish kerak. Siz tavba qilmaydigan ayolmisiz? Yo'q, men gunohlarimga har kuni tavba qilaman. Bo'ldi, nima qilasiz hozir? Men siz bilan gaplashgim yo'q deyapman. Nimaga menga uni tuhmat qilib, zakaz bo'lmasa odamiga internetga chiqyapsiz? Xo'p, 135 bo'yicha, 135 bo'yicha isbotlanganmi gapingiz yo'qmi? Hozir 235 deysiz. 235, ha, 235. Ha, men yurist emasman-da. Yurist emasman-da, esimdan chiqib qolishi mumkin. 235 bo'yicha sizni urib yechintirgan degan da'voyingiz bor. O'sha da'vo bo'yicha ish ko'rilyapti asosan. Lekin o'sha da'voni men aynan o'sha qamalganlarga nisbatan ishlatganmanmi yoki mana qolgan 9 taga nisbatan ishlatganman? O'shani aytyapman. Hozir meni gapimni eshitgan bo'lsangiz, qamalganmi, 9 tani ichida bormi, isbotlansa 10 yilgacha jazo qo'llanglar deyapman. Domla, siz hozir unaqa demayapsiz-ku primoyda. Shunaqa deyapman. Yolg'on gapiryapti, bu qiz fahsh degan deyapti. Yo'q, yolg'on gapirgan bo'lsa, yolg'on gapirgan bo'lsa, uni tuhmat qilganlikda jinoiy javobgarlikka tortinglar deyapman. Yo'q, domla, siz hozir primoyda aytdingiz. Ya bo'pti, siz bilan gaplashish iloji yo'q. Mana ahvolingiz, siz eshitmasangiz, men sizga majbur emasman. Siz eshitaman, telefonni. Xo'p, harakat qilishyapti shantaj qilishlikka. Ikki xil gap gapirdim ko'rgan bo'lsanglar. Agar 235 bo'yicha, 235 bo'yicha bu xotin haqli bo'lsa, qarshi taraf 10 yilgacha qamalsin dedimmi yo'qmi? Ha, degan bo'lsam plyus bosinglar. Dedimmi, yo'qmi? Agar 235 bo'yicha, bu xotin aytayotgan 235 bo'yicha ayb isbotlanmasa, bu xotin va bu xotinni gaplarini tarqatib yurgan blogerlar hammasi jinoiy javobgarlikka tortilsin. Aytdimmi, yo'qmi ikkala tarafni? Aytdim. Bu xotin uni "Yo'q, aytmadingiz, yolg'on gapiryapsiz" deyapti. Qanaqa gaplashaman bu xotin bilan man? Bu xotin bilan gaplashib bo'lmaydi, do'stlar. Gaplashadigan bo'lsak, eri keladi, advokati kelsin. Nima aytyapman? Chaqirsin, o'tirib gaplashamiz. "Gaplash, erkakmisan?" deyapti. Gaplashyapmanmi erkak bo'lganim uchun? "Gaplash, erkak bo'lsang" degan profilni qaranglar. Собачка FKKDDKKHKZZ. Xunasa, san o'zing erkak emassan, ayol ham emassan. Sanga emas u. Xo'p, yana telefon bo'lyapti. Menimcha, Shuhrat. Shuhrat Musayev telefon qilib oling deb yozgan ekan. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum salom. Yaxshimisiz, ustoz, sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshi, alhamdulillah. Charchamasdan, Shuhrat Musayevman. Tinchmisiz? Uydagilar Alhamdulillah. yaxshimi? Yaxshi, alhamdulillah. Siz mani lekin yomon noto'g'ri tushunib tashlayapsiz borku. Siz ham meni yomon noto'g'ri tushunib tashlabsiz-da o'shanga. Man sizni noto'g'ri tushunmadim. Man ham sizni noto'g'ri tushunmadim lekin. Siz bu yo'lda, mana shu YouTube yo'lida eng boshlagan paytingizdan yoningizda turib, o'sha yerda kerak bo'lsa YouTubelaringizga qarab, yoningizda turib, xizbik bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, yoningizda turib bergan bo'laman. Manchalik sizni yoningizga olib internetga birortasi chiqmagan. Oxirida pichoq sanchib olyapsiz-da. Otabekka ham, Otabekka ham ko'p yildan beri taniyman. Yo, maylida. Ko'tingni qiz Shuhrat. dedim. Yo, maylida. Ko'tingni qiz dedim. Yo, Bunaqa qo'y. ish qilmalaring dedim ularga. Yo, maylida, manga, Shuhrat, manga ramka qo'yishga sizni Yo'q, haddingiz ramka yo'q. qo'ymadim, ey. Yo'q. Sizga yarashmayapti, sizni obro'yingizni Qo'ying, qo'ylab qo'ying aytaman, meni obro'yingizni meni qo'ymadim. Manga nima yarashadi, manga qaysi ko'ylak yarashadi, qo'ying, men o'zim hal qilay shuni. Maylimi? Ha, значит, bizadagi oqibat mana shunaqa qilib turgan-da. Yo'q, oqibat turibdi, mana telefonni topa olarkansiz. Bir og'iz telefon qilib. Topdim qidirib qidirib, hozir topdim. Ha, topa olarkansiz-ku. Ishlayotgan ekan. Yo'q, topa olasiz-ku. Man top Hop, man yomon gapirdimmi sizga? Yomon gapirdingiz. Nima deb gapirdim? Yomon, mana Orqamdan kelib pichoq urib olyapsiz. Pichoq urmadim. Shuhrat. Kommentariylarimni o'qing kirib, to'g'ri. Kommentariyada 50% odam haqorat qilib yotibdi. Mani kommentariyimda sizni haqorat qildirayotganim yo'q. Men 50%, yo'q, mayli, haqorat qilganlardan qo'rqmayman-da. Hozir radikallar sizni qo'yib, mana deyapti, cho'chqa. Betiga tupurganman. Yo'q, o'shani aytyapman. Yo'q, man ham qo'ying, mayli, man Menga alam qilyapti, siz menga kerak emas hurmating, boshqangni ham bu yoq bu yoq deb tashlayapsiz. Yo'q, o'shada siz yoningizda turganman man. Yo'q, hali ham yonimdasiz shekilli, yo chekka chiqib olganmiz. Yoningizdaligim uchun video qildim. Qilmang video, menga chiqing aloqaga. Man ahmoq emasman o'zimdan o'zim o'ynab o'rgilib qiladigan narsa. O'ynab o'rgilib qilmasangiz ham bu kuning siz Bismillah. Ustozsizda. Mayli, man sizdan tahsin olmaganman, man boshqadirman, mani yo'nalishim boshqadir, lekin sizdan biz ko'p narsa o'rganamiz, ko'rib sizni tushunyapsizmi, yaxshi ko'ramiz. Shuhrat. Qolganlarni bilmayman, lekin Miraziz. man xafa bo'lib ketyapman mana shu gapni. Shuhrat. Shuhrat deb menga Shuhrat, video man qilib erkak biror kishimanda, marta video qildimmi sizga? Erkak kishimanda, Shuhrat, man gapni bo'yab o'tirmayman. Man ham bo'yab o'tirmayman, mani xarakterimni bilasiz. Gapni eshiting, ikkalamiz Miraziz Bozorovni nima qildik? Aka, Miroziz Bozorovdan boshqa nechtasini nima qilib tashladik? Ha, Miraziz Bozorov temasi aralashmasligim kerak bo'lgan temamidi yo aralashsam maylimi o'sha temaga? Bo'lgan tema u. Ha, bu ham xuddi shunaqa tema. Terrorist u. Bu ham xuddi shunaqa terrorist. Bu mavzu shunaqa. Hozir mani xotin telefon qilyapti-da, yana o'zini oldinga chiqaryapti-da. Hali bu chiqadi. Man o'ta u xotinni yonini olmadim. Man Yo'q. uni tanimayman. Yo'q, o'sha xotinni tuhmatini isbotlasin deb chiqyapman man. Endi qarang, Siz yuridik bizada tomondan hozir eshiting, bitta gapimni eshiting. Siz yuridik tomondan ham aqlingiz yetadi. Milliy qadriyatga ham tushunasiz, vatanni ham to'g'ri tushunasiz. O'zbekistonda hozir shunaqangi angishonachilar shakllantirilyapti. Bularni ichida Siroj Media bor. Otabekni keyin chiqqandan keyin ko'rdim man. Otabekni man ko'rmagandim ham. U chiqib olib manga haqorat qilib, u ham xuddi shunaqa video qilgandan keyin telefon qildim unga. Endi chiqib aytyaptiki, qarang, meni deyapti, urib, yechintirib videoga olgan deyapti. Urib, yechintirib videoga olgan deyapti. Endi tasavvur qiling. Urib, yechintirib videoga olgan ichki ishlar bo'lsa, men erkak kishiman. Mana shu Guli Ra'no bir ma'noda meni sizni opa singlingiz qatorida bo'ladi. Shu Guli Ra'noni kimda kim urib yechintirgan bo'lsa, videoga olgan bo'lsa, qonun yo'l bersa borib sindirib tashlayman men. Guli Ra'noni himoya qilib. Va qonun agar buni o'zim chora ko'raman desa, 5 yildan 10 yilgacha berish kerak unga. 235. Ochib ko'ring statyani. Men bilaman usta. Endi masalani ikkinchi tomoni. Tuhmat bo'lsa-chi, Shuhrat? Hozircha bo'lsa javob bersin. Ha, shuni ko'tarmaysizmi? Men masalani maydonda bir yo'q, shuni aytmaysizmi? Abror Muxtor Ali nimani chiqib gapiryapti? Abror Muxtor Ali faqat bir tomonni yoritayotgan odamlarga aytyaptiki, to'xtalaring deyapti. Oy, qarshi taraf ham bizni millatdoshimiz, akamiz, ukamiz, uni ham onasi bor, uni ham xotini bor, uni ham oilasi bor. Nima deb tuhmat qilyapsanlar deyapman. Siz aytyapsiz, aralashma deyapsiz. Shuhrat, mendan yoshsiz, kichkinasiz, men ukamdek qarayman sizga. Men sizga kerak bo'lsa qattiq ham gapirgan joylarim bor. Kerak bo'lsa yonimizda turishingizni bilaman. Meni ikki og'iz eshiting. Noto'g'ri qilgan ishingiz. U oxirgi xulosam shu. Siz menga telefonda chiqishingiz kerak. Menga telefonda chiqishingiz mumkin edi. Nimaga aralashyapsiz shunga desangiz, men aytib berardim. Shuhrat, manaqa masala bor. Men zakazga ishlamasligimni bilsa siz bilasiz. Men prosmotr uchun qilmasligimni ham ijtimoiy tarmoqda birga ishlaganmiz, bitta ofisda o'tirganmiz, esingizda bor, to'g'rimi? Meni ofisimda o'tirardik. Bilsa siz bilasiz. YouTube'ni, Instagramni rivojlantirishlikda asosan yordam bergan, xizmat qilgan sizsiz. Har doim e'tirof qilaman buni. Lekin hozir qani oqibat deyishlikka men haqliman, Shuhrat. Qani oqibat? Yo'q. Siz bu yerda borki, endi bir yoq tarafini qarang. Men Guli Ra'no temasiga aralashmadim. Nimaga? Siyqasi chiqib ketdi. Hamma o'sha temada. Bu bir. Ikkinchidan, men kuzatyapman sastarani. Sizga hamma yoqda, mana shu kommentariy qayerda ko'rsam kirib kommentariy hamma yoqda tosh otilyapti-da. Siz tushuning, sizni hurmat qiladigan insonman-da. Bu narsa menga yoqmayapti. Men bolalarga telefon qilaman, yig'ishtirlaring bu temani. Millatimizni bo'lib tashlalyapti. Hamma o'ziga tarafkash qilyapti. Kim kim tarafida bo'lishini belgilab, ertaga butun millat bir-birini go'shtini yeb tashlaydi. Gap yo'q. Bu narsa kerak emas. Bunga gap yo'q, buni eshitdim. Bunga gap yo'q. Lekin Shuhrat, masalani romantikasini olib tashlab, real ko'z bilan qaraganda, men bu temaga endi aralashaman. Nimaga? Tuhmat bor. Shuhrat, siz ham aralashasiz. Shuhrat, qo'ying, toshni qo'ying. Biz sizga menga otilmaganman. Hozir ham otilyapti. Mana 7000, 8000. Ular bizni belgilamaydi. Shuhrat, endi siz ham aralashasiz. Siz adekvat qarolaysiz. Shu masalaga mana sizdan murojaat sizga ham. Shu masalaga aralashasiz. O'sha ayolni meni urib, yechintirib, majburlab videoga olishdi degan da'vosi kun uzda maqola bo'lib chiqqan. Sirojiddin Media buni doim kontent qilib ko'targan. Shu narsani orqasiga tushamiz. Agar bu isbotlansa, Guli Ra'noni oldiga borib turamiz qalqon bo'lib. Kim qarshi, dunyo qarshi bo'lsa ham unga qarshi qonuniy chora ko'rdiramiz. Agar qonuniy chora ko'rmasa, davlatchilik bu savol ostida qoladi. Qonuniy chora ko'radi. Endi 235 bo'lmasa, unda Guli Ra'no va uni atrofida shuni mana shu gapini qo'llab-quvvatlaganlar javobgarlikka tortilishi kerak, Shuhrat. Tortilishi kerak. Bu ertaga boshqa gazak beradi, boshqa tomonga oshib ketadi. Ertaga yana bittasi yalang'och bo'lib oladi-da, meni deydi majburladi deydi. Shunaqa. Shuning uchun men bu yerda siz videoni oxirigacha ko'rmadingizmi, bilmayman. Yo, asosan kichkina murojaatingiz tarqatishyapti-da. Ha, o'sha kichkina murojaatimdan tashqari o'sha to'liq murojaati bor buni. Yo, chiqib ayting siz murojaatda. Juda ko'p narsani aytganman. Yo, men tushundim, u hissiyot tomoni, romantika. O'zbekistonda Abror Muxtor Ali ustoz qarang. O'zbekistonda o'sha dinimizga bo'layotgan juda ko'p tajovuzlarni, har xil firqalarni, yo'l ani hizbiysi bormi, boshqasi bormi, unisi bormi, bunisi bormi, siz o'sha joyda bizga muhimroqsizda, tushunding? Bunaqalarni agar noto'g'ri ish bo'lsa, biz o'zimiz pachag'ini chiqarib tashlashga aqlimiz yetadi. Shuhrat, ular qolmadi maydonda. Degan ma'noda aytilyapti. Tushundim, Shuhrat, ular maydonda qolmadi, hizbiy qolmadi, dahriysi qolgani yo'q, bir pichoqqa ilinadigan havoriji qolgani yo'q, Abu Saloh qolgani yo'q. Endi o'shalar orqali sizni, meni bu mamlakatda o'rnimdan siljitolmaganlar mana bular orqali hujum qilyapti. Ko'zingizni oching, sal kattaroq fikrlang. Sizga qarshi chiqmaganman hech qachon. Yo'q, bilaman, siz juda, man sizga hozir aytyapman, yana qaytib aytyapman, Shuhrat, siz yaxshi niyat bilan bu mavzuni ko'targan, manga murojaat qilgan, siz shunaqa qalbingizda manga nisbatan haqoratlarga ranjish bo'lgandir, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Yana qaytib eslataman, Shuhrat, biz bir armiyamiz. Shu vatanni, shu millatni yoshlarini ma'lum bir qismi sizga, manga quloq solib turibdi. To'xta, nima mavzu degan joy. Hozir bu yerda rangli inqilobga tayyorgarlik ketyapti. BBC olib chiqyapti, El Tuzi boshqasi olib chiqyapti. Maqsad boshqa. Bu yerda bu Gulranoni nomusi oqlanishi tarafdori 100% manman. O'shaning uchun aytyapman, Gulrano, seni tarafingni olyapman, sen bilmayapsan deyapman. Lekin yo'q deyapti u. Men ham Gulranoga o'xshab ana ichki ishlarni yomonlashim kerak, ular zulm qildi, 235 bor deyishim kerakni. Ayol endi bar hissiyotga berilyapti. U yo'q u. Agar bo'lsa, mana siz boshqalar qani chiqib o'sha Sirojiddinga ham aytingchi, qani Gulranoga savol bersinchi, 235 bo'yicha savol bersinchi. Yana bitta savol bor bu yerda. Nimaga soliq xodimi ishdan haydaldi? Majburlab yechintirilgan-ku u. Nimaga haydaladi u? Majburlab yechintirilgan odam nimaga haydaladi? U chiqib aytmaydimi, meni majburlab yechintirilgan edi. Men pokizaman bu yerda, faqat qarz so'rab kelgan edi demadi. Nimaga? Ha, bu savol narsalar bular. Bizni ayollarimiz, singillarimiz bu hodisadan ya'ni qanaqa chiqib ketadi? Ertaga nima problemalar bo'lishi mumkin? O'shani oldini olaylik deb men gapirdim. Bilaman menga bunaqangi trolling bo'lishligini. Bilasiz meni ko'chada ya'ni qanaqa obro'yim, qanaqa odamlarning ichida e'tiborim borligini. Men u e'tibor uchun yashayotgan odam emasmanki. Odamlar butun boshli bir ya'ni terroristlar hujum qilib kelyapti. Nima qilay? Indamay ko'zimni yumib turaymi shu hammaga hujum bo'lsin deb? Yo'q, Shuhrat, meni yaxshi bilasiz. Unaqa narsada u taraflama gap yo'q. Bu ham xuddi shu. Bu yerda siz tushuning, siz ilmiy darajada gapirasiz. Eslasangiz, u boshida ham siz bilan o'sha ofisda o'tirib, birga videolar qilayotgan paytda ham aytardim. Soddaroq gapiring derdingiz. Siz soddaroq gapiring, odamlar tushunmay qoladi, ilmiy daraja u qiyin masala derdim. Shu narsa hozir ko'pchilikning orasida ziddiyat kelib chiqaryapti-da. Ya'ni o'sha ilmiy darajani tushunmay. Men-ku tushunaman. Ziddiyatga nuqta qo'yish kerak, Shuhrat. Siz mana shu masalani o'rganing. Men aytmoqchi bo'lgan narsamni qisqa yana qaytib aytayin. Mana shu mavzuni to'xtatish kerak. Qanaqa to'xtaydi bu? Xalqni hissiyotiga o'ynayotgan blogerlarga aytish kerak. O'z Sirojiddin, siz bu ayolni urib yechintirilgan deb xalqni hissiyotiga o'ynayapsiz, yolg'on informatsiya tarqatyapsiz. Yo isbotini keltiring, yo bu Gulranoni shaxsiy da'vosi, men buni tasdiqlamayman deng, yoki jinoiy javobgarlik bo'lsa, uni bo'yningizga oling. Mana shu bilan to'xtaydi. Sud ishini qilyapti, tergov ishini qilyapti. Ana ikkita xodim ishdan ketdi. Nima sababdan? O'zini mas'uliyatiga to'g'ri yondashmagani uchun. Sud turibdi, hammasi joyida turibdi. Lekin mana bu narsani tuhmat ekanligini kim ko'tarib chiqadi? Siz bilan men ko'tarib chiqamiz. Yo'q, tuhmat bo'lsa ko'tarib chiqishdan undan muammo yo'q. Undan men vashshe u taraflamani, meni bilasiz. Men birovdan qo'rqadigan bola emasman. Biror marta sizga shunga o'xshagan mavzularda telefon qilib yoki odam qo'yib, shu mavzuni ko'tarib chiqing, yordamlashing deganmanmi biror marta? Yo'q, demak. Mana shu meni zakazga ishlamasligimni bildiradi. Vaholanki sizni auditoriyangiz bomba auditoriya. Bitta gapirsangiz qancha odamni ko'tarib olasiz? Man unaqa zakazga ishlamaymanki, o'zimni bo'ynimni o'zim himoya qilib yurgan odamman. Man Allohga suyangan odamman. Uni yaxshi bilasiz. Siz Siz ham shunaqa odamsiz. Himoya qilasiz, lekin sizni atrofingizda manga o'xshagan ukalaringiz bor. Yoningizga kelib turmasa ham, uyingizga borib turmasa ham, mana bu yerda chetda sizga kimdir g'ijillayotgan bo'lsa, ko'tingni qis, tanish bilishi bo'lsa, ko'tingni qis deb turadigan yoki internetga chiqib o'zingdan ketma deb turadigan bolalar bor manga o'xshagan. Alloh ajr bersin. Kim nimani tanlasa, Alloh uni yaratib beradi, gap yo'q. Man mana shu holatda o'sha sizga mana hozir jonlida 7000 8000 odamni oldida gaplashishga majbur bo'ldik. Hurmatingiz qalbimda bor. Siz bilan eski qadrdonmiz. Shunga o'xshagan mavzular bo'lsa, meni aloqaga chiqib topa olasiz. Bunaqa qilmang, Shuhrat. Ya, U sizdan tegan bo'lsa, ko'ngliga yo'q, ko'ngliga tegish masalasi emas. Shuhrat, eshiting oxirigacha. Ko'ngliga tegish, xafa bo'lib qolish, obro'si tushib qolish masalasi emas bu. Bu informatsiyani to'g'ri tahlil qilmasdan kimnidir informatsiyasiga moyil bo'lib qolish, o'ynab qolish, sal qo'pol qilib aytganda. Yo'q, man вот именно, что hech kimni informatsiyasiga o'ynamadim. Hozir yo'q, sizni Taniman. Infoyingizni o'ynatishyapti-da endi. O'shani o'ynatishadi. Yo'q. Man Allohim guvoh, qiyomatda javob beraman. Manga birortasi, na Otabegi, na Siroji chiqib, iltimos, ana qil, gapir, buna qil degan joyi emas. U demaydi-da. Man birortasini gapini Unaqa. olmayman. Uni olmasligingizni biladi-ku ular. Uni demaydi u. Siz meni tushunmayapsiz. Unaqa demaydi. Hozir menga aloqaga chiqsangiz, mana hozir shu jonlida gaplashmasdan telefonda gaplashsak edi, men sizga tushuntirardim. Hozir tushundingizmi meni nimaga aralashganimni? Yo, man tushunishga tushunib oldim uni. Tushundingiz-a? Man obro' uchun, boshqa uchun emas ekanmi? Terror masalasiga o'xshar ekanmi meni aralashgan mavzuyim? Yo, unisiga gap yo'q. Bo'ldi, shu, Shuhrat, shu, siz meni bilasiz, tushunasiz. Man bu mavzuni terror masalasi bilan bir xil ko'ryapman. Bu yerda jamiyatga qarshi oyoqlantirish bor. Davlat bilan xalqni o'rtasini ikkiga ajratish bor. Ichki ishlar, bitta ikkita odam mas'uliyatsizlik qilgan bo'lsa, butun boshli tizimni yo'qotish kerak degan, o chetda yurgan anu aslidan kamolga o'xshagan sotqinlar bor. Nomusini sotgan, oilasini sotgan odamlar bor. Ularga bu mavzu kerak. Ularni bosh temasi bo'lib turibdi hozir. Voy, himoya qilishimiz kerak qo'limizdan kelgancha. Bizga muhtoj emasda bu himoyaga, lekin biz o'zimizni himoya qilishimiz kerak. Farzandimiz bor, qizimiz bor, ayolimiz bor. O'shani aytmoqchiman, Shuhrat, rozi bo'lasiz endi shu. Va man ham ozgina gapim bor. Endi man aytaman, bir minut vaqtingizni olaman endi. Gapiring. Siz mani unaqa xafa qilmang. Bismillah. Oy, Shuhrat deb ana yerda gapiryapsiz, man miyalarim qizib ketyapti. Xuddi ani oti nima edi, dushmanga gapirayotgandek gapiryapsizda. Alloh uchun do'st, Alloh uchun dushmanmizda biz. Man sizni dushmaningiz emasman. Man dushman bo'lmayman sizga. Endi Rostmi? Man sizni o'sha ko'p yildan beri qanday hurmat qilsam, xuddi shunday hurmat qilaman. Bu yerda masala ommani oldida bo'layotgani uchun ommaga chiqdimda, bu narsa просто sizni darajangizdagi narsa emas. Sizni so'kayotganlari, ana yerda sizni kommentariyda yozishayotganlari va hokazolarni ko'rib, mani ichim yongani uchun chiqib bu narsani gapirdi. Ani bolalarga ham aytdim. Ey, o'zlaringda bo'l, qo'y, kerak emas bu narsa. Bizni millat bo'linib ketyapti, parchalanyapti. Hamma tarafkash tarafkash bo'lsa, bu millat o'zini o'zi yevoradi-ku. Undan ko'ra gap yo'q unga, gap yo'q. Gaplash. Ha, aloqaga chiq, gaplash, to'g'ri masalani bil, hal qil. Ommani orasida bo'lyapti, bu tema просто juda uzoqqa cho'zilib ketdi-da. Mana shu temadan boshqa narsaga burilmayapti. Buni yopish kerak-da. O'shanga men murojaat qildim hozir. Murojaat bilan chiqyapman. Ichki ishlar, xavfsizlik, prokuratura bu masalaga jiddiy qarashlari kerak. Aynan mana shu 235 topilsa, buni qilganlarni jazolash kerak. Topilmasa, bu Gulranoni va buni atrofidagi blogerlarni jazolash kerak. Qonun ustuvor. Shikoyatga o'rin yo'q. Qonunni oldida bo'yin ingichka turish kerak. O'shani talab qilyapman, bo'ldi. To'xtaydi shunda. Ertaga yana kimdir chiqib, agar tuhmat qilayotgan bo'lsa, tuhmat qila olmaydi. Ertaga kimdir bir ayolni borib yechintirib videoga ola olmaydi. Jiddiy jazo berilsa. Bu haqlimizmi? Haqlimiz. O'shaning uchun esingizda bor. 2000 подписчик bilan 48 ming подписчик iga qarshi hizbiy bilan bahs qilganmiz, esingizda bo'lsa. Man 2000 Esimda, подписчик im bilan ular bilan esimda. bahs qilganman. Yonimda o'tirganman o'sha payt. O'shanda. Ana Abu Muslimlar bizni haqorat qilmaganmi? O'zimizdan bo'lib turib. Qilgan. Nechtasi haqorat qilgan? Bularni haqoratiga tupurib qo'ygan joyimiz bor-ku bizni. Bular заказной-ku, bular trollar-ku hammasi. Siz именной man haligi masalan sizni yaqin olmasam xafa bo'lmay ketaverardim. Yaqin olganim uchun xafa bo'ldim sizdan. Bu meni eng yaqinimku deb. Meni yaqin ukamku bu, nimaga bunaqa qilyapti deb sizdan xafa bo'lyapman. Yo'q, bizni haqorat qilaversin. Meni hisob kitobimni Alloh qiladi. Menga nisbatan haqorat qilayotganlar farishtalar aytyaptiki, o'zingga 10 barobar, 20 barobar, 100 barobar deb turibdi. Ishonchim komil. Va mashaqqatsiz ajr olyapman. Gunohlarimga kafforat bo'lyapti. Qo'ying ularni birortasini hammasi. Bu asos bo'lmasin. Asos bizga millat, asos bizga davlatchilik, asos bizga bizni xalqimiz. Mana shu narsani asos qilib olishimiz kerak, Shuhrat. Ana unaqa bo'ladigan bo'lsa, man bilasiz, haqiqiy jangchiman. Ketaveraman до конца oxirigacha. U qo'ying Manda bilan. Shu xarakter, uni bilasiz-ku. Ha, uni Aytmayman. Haqorat qilayotganlarga любой ga ayting. Abror Muxtor Ali Marsda yashamayapti. Xohlasalaring olib boraman, 100 ming o'tirlaring. Isbotlab ber, tan oladi. Tan olaman, isbotlab bersin. Man xato gapirgan bo'lsam tan olaman. Mana falon joy xato deyman. Meni gapimni noto'g'ri talqin qilishyapti. Qarang, Gulura'noga, "Voy, sizni tarafingizni olyapman" desam, o'zini ahmoqqa solyapti ana atrofidagilari. Tarafini olyapganimish. Tarafini olsa dayus bo'ladi-ku deyapti. Yo'q. Man bu ayolni iffatini himoya qilsin deyapman. Kim bilan bo'lsa tashashib, kim bilan bo'lsa telefon qilib, hammaga "Ey, nima deyapsan? Qani isboting? Qani kimni tagida ekanman? Qani to'shak?" deyaverishi xotin kishiga yarashmaydi-da. U shuni qilma deyapman. U himoya qilish bo'ladimi? Himoya qilish bo'ladi. Shunaqa. Alloh xayrli qilsin. Mayli, Shuhrat. Xo'p, charchamang, shu nomerdaman. Bo'ldi, xo'p. Telefonlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi videolarda sog'likda, salomatlikda diydorlashish barchamizga nasib qilsin. 2025-yil ham o'tib borar ekan, bizni yangi 2026-yil kutib turmoqda. Ya'nikim biz bu yo'la xatoliklar, kamchiliklar, nuqsonlar qilgan bo'lsak, Alloh bizlarni kechirsin. Erisholmagan kamchiliklar, xatoliklar qilgan bo'lsak, xatolarimizni 2026-yilda to'g'rilashga harakat qilish va undan tashqari oldimizga qo'yilgan go'zal maqsadlarni amalga oshirish barchamizga nasib qilsin. Ilohim yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Tinchligimizga, millatimizga, yurtimizga aslo ko'z tegmasin. Undan tashqari Rossiyada bo'lib, istiqomat qilib, u yerda ishlab, undan tashqari farzandlarim, oilamni, bola chaqamni boqaman deb yurgan do'stlarimiz ham sihatlikda, salomatlikda ona vatanimizga yetib kelishlarini Alloh nasib qilsin. E'tiboringiz uchun yana bir marotaba tashakkur.